Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Imona Foods jamoasi bugun sizlarga zo'r takliflarimizni aytamiz. Bilasizlar, Imona Foods taom yo'nalishida biz har xil taomlar, bir kunda 10 xil taomlarni istoriyamizga qo'yamiz. Narxlari 28 ming so'mdan, non salatlari ichida bo'ladi. Bilasizlar, bundan bag'iga ko'pchilik mana 2-3 yildan emas o'rganishdi, pikniklarga chiqishdi. Mana shu bog'imizda chiroyli oilaviy do'stlar davrasida o'tirishni boshladilar. Mana shunaqangi holatda siz taom masalasida bemalol Imona Foodsga murojaat qilsangiz bo'ladi. Chunki taomlarimiz hamyonbop va undan tashqari non salatlarini va qoshiq vilkalarini, одноразовый qoshiq vilkalarini bonusiga qo'shib beramiz. Taomlarimiz ko'pi, beshtekslar va shunga o'xshagan assorti, cho'p kaboblarimiz bor, hammasi 28 ming so'mdan. Mana shunaqangi pikniklarda o'tirgan paytingizda, xudo xohlasa, komfort darajasida qaynoqqina issiq holatlarida keladi. Mana shu hamma taomlarimiz narxi 28 ming so'm, и non salatlari bonusiga va undan tashqari sizga qulaylik bo'lishi uchun qoshiq, vilkalari va salfetkalarigacha yonida qo'shib beramiz. Bu o'sha summani ichiga kiradi, 28 ming so'm bo'ladi. Bizni kundalik istoriyalarimizni kuzatib boring. Bemalol kunduzgi 9 dan kechki 9 gacha zakazni beraverasiz. Mana shunaqa toza havoda o'tirganingizda oilangiz davrasida taomga qiynalmasligingiz o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz.